Vrachimizga nima sababdan tashrif buyuradi? Diagnozni aniq aytadilar, aniq javob beradilar hamma savollarimga и ortiqcha dori darmon yozmaydi. Shu o'g'limni umumiy sog'lig'ini har doim nazoratda ushlashni xohlayman. O'g'limda asosan allergiyasi bor. Shu allergiyasi bo'yicha tez-tez kelib turaman. Tez shamollaydi. Boshqa vrachlardan ajralib turuvchi qanaqa xususiyatlari bor deb o'ylaysiz? Kam dori yozishlari. Boshqa doktorlar birinchi antibiotik qo'shishadida, bularda unaqa emas. O'shaning uchun ham buraya kelaman. Man birinchi farzandim emas, uchinchi farzandim. Ikki uch xil pediatrlarni ko'rganman. Bularga doimiy qatnashimni sababi har doim пунктуальный yondashadilar. Chunki nafaqat bolani и onani ham o'sha bolani sog'lig'i uchun o'sha dietalarni to'g'ri ushlashga aytib beradilar deb. Antibiotik yozmaydilar. Tashxislar bo'yicha doim yaxshi samara topaman. Запись bilan qabul qilishlari sizga ma'qulmi? Ma'qul. Kelsak, har doim o'sha vaqtida, misol uchun, aytgan vaqtlariga kelsak, o'sha vaqtda oladi. Unaqa uzoq kutmaymiz. Albatta ma'qul. Bu yerda navbat kutib, soatlab navbat kutib o'tirgandan o'sha vaqt vaqtida soatma kelgani yaxshi deb o'ylayman. Ha, ma'qul. O'z vaqtida kelamiz, soatida kiramiz. Pediatrimizga 10 balli sistemada ball berilganda siz necha ball bergan bo'lardingiz? Ball bergan bo'lardim. Albatta 10 ball bergan bo'lardim. 10 ball bergan bo'lardim.